Dede canım. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu azizler. Jigarlar bizni kuzatib borayotgan aziz birodarlar. Hammalarga xayrli tong. Mana seshanba tongiga hammaga muborak bo'lsin. Alloh xonadonlarimizga barakot bersin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Uylanmagan bo'ydo bratishkalarimiz, bo'ydo bratanlar, hamma hammalariga soliha muslima umr yo'ldoshlarini Alloh nasib aylasin. Bizga o'xshagan uylangan aziz jigarlarimizga soliha muslima umr yo'ldoshlarini nasib aylasin Allohim. Allohim bizning hammamizni balo ofatlardan panohingda asragin Allohim. Anca bitmez, tükenmez, büyük sanırlar görsün Allah'ım. Allah'tan sonra bana bu işini boştan aldık. Hem bölümde ama geçmişi oturacağım iklimiz. Bizim kuvveti koruyaklarlar. Bizi kollab, kuatlab, like basıp, patpisatsa kılıp kanalimizga obuna bo'linglar. İnşallah sizler için bana Koreya'daki işler, Koreya'daki yangilikler, yaşa yaşa kızım narsalarını, videolarını koyup barışken inşallah harakat kılığımıza bizden kolla kuatla esler degen ümitlemez inşallah. Özünden ihtiyat kılığınlar. Ammanın işine Allah omad bereke versin. Ota onalarımızın dualarını olaylık. Eğer ota onalarımızın köngüllerini rancıtken versen bugün telefon kılaylık. Yok demesi onlarına varıp oyalarını öpeylik, kollarını öpeylik. Dualarını olup ota onası triklik çağıdı. Cennetini özüge vacip kılmadan insan olsa harbesin degen ekanlar. Peygamberimiz omin degan ekanlar. Shuning uchun ehtiyot bo'laylik. Ota-onalarimizni doim ehtiyot qilib, doim duolarini olib, doim avaylab yuraylik azizlar. Ahli ayollarimizni Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga siz birinchi kimni yaxshi ko'rasiz deganlarda men Aishani, Aishni yaxshi ko'raman degan ekanlar. Ayollarimizni ehtiyot qilaylik, sunnat ovqat qilayotganda yordam beraylik, kamsitmaylik, birga Qur'onlarni o'qiylik, birga farzandlarni yaxshilab tarbiya qilaylik, tilbuzar dilbuzardan uzoqroq yuraylik, ko'proq kitob o'qiylik, tarixni o'rganaylik, payg'ambarimizni, sahobalarni, ambiyolarını, tarihlerini örgünelim inşallah. Maksatı muvaffak görelim. Sizler için azizler, o da ona hakkında bir yakışı verin. Koşup aynı mı? Ağır yük of getirmemize olduğumuzda olduğumuzda bir maşine dinozavr olsun getirdi yaptı, dinozavr. Yani kendi kişiler, ben iki kaçtı, şunun için bir göstereyim. Mazaqli beshitib ketaligan promo efirdan inshaalloh. Bizni kuzatib bo'layotgan aziz jigarlarimizga, opa singillarimizga bir yaxshi ota-ona haqida bugun narsa qo'yib beraylik. Zerikib qolishgan biz, ha?
Ota onaga ozor yetkazmaslik haqida. Ota onaga ozor yetkazmaslik haqida. Zot alayhissalom dedilar. Kim o'z ota-onasiga yoki ulardan biriga azor bersa, do'zaxga kiradi. Ota-onani norozi qilmaslik haqida hadislar ko'p bo'lib, Anas radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan shunday rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dunyoda uqubati tezda keladigan ikki eshik bor. Ular buzuqlik va ota-onaga oq bo'lish dedilar. Anas radhiyallohu anhu ota-onani norozi qilishning salbiy oqibati haqida o'zlari guvoh bo'lgan voqeani shunday hikoya qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonlarida Alqama nomli kishi bor edi. U ko'p namoz o'qish, roza tutish va sadaqa berish kabi ibodatlarda jiddu jahd qilardi. Bir kuni uning kasalga chalinib, vafoti yaqinlashgani ma'lum bo'ldi. Ayoli joni imon bilan chiqish uchun unga shahodat kalimasini aytib tura boshladi. Lekin har chand urinmasin Alqamaning tiliga kalima kelmadi. Bundan istirobga tushgan ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga borib, erining o'lim to'shagida ekani, tili kalimaga kelmayotganini, agar yordam bermasalar, iymonsiz ketish xavfi borligini so'zlab yig'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ammor, Bilol va Suhayb radhiyallohu anhumni uning oldida qolib kalimani aytib turing deb jo'natdilar. Ular kelib Alqamaga kalimani aytib turdilar, lekin u hamon kalimani ayta olmasdi. Vaziyat jiddiy. Payg'ambarimiz alayhi salom huzurlariga odam yuborishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ota-onasidan biri hayotmi deb so'radilar. Uning keksa onasi bor deyishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alqamaning onasi qodir bo'lsa huzurimga kelsin. Agar kela olmasa, huzuriga o'zim boraman dedilar. Xabarchi kelib unga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning gaplarini yetkazdi. Shunda keksa onaxon u zot uchun jonim fido bo'lsin, albatta o'zim boraman deb qo'liga hassasini oldi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, u zot alayhi salomga salom berdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam alik olganlaridan so'ng, "Ey Alqamaning onasi, o'g'ling Alqama qanday inson?" dedilar. Keksa onaxon, "O'g'lim Alqama ko'p namoz o'qiydi, ko'p roza tutadi va ko'p sadaqa beradi. Lekin men undan g'azabnokman," dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam "Nima uchun?" deb so'radilar. "Onangizor xotinini mendan ortiq ko'radi," dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam onasining g'azabi Alqamani shahodat aytishdan to'sib qo'ygan. "Ey Bilol, borib men uchun ko'p o'tin olib kel," dedilar. Alqamaning onasi, "Ey Allohning rasuli, o'tinni nima qilasiz?" deb so'radi. Payg'ambarimiz alayhi salom, "Alqamani o'tda yoqaman," dedilar. Keksa onaxon, "Ey Allohning rasuli, ko'z o'ngimda uni yoqib yuborishingizga yuragim dosh bermaydi," dedi. Payg'ambarimiz alayhi salom, "Ey Alqamaning onasi, Allohning otashi kuchliroq va boqiyroq. Agar uni Alloh kechirib yuborishi seni xushnud etsa, u holda undan rozi bo'l. Jonim izmida bo'lgan zotga qasam, toki onasining g'azabi kelib turar ekan, unga namoz, roza va sadaqasi ham foyda bermaydi," dedilar. Keksa onaxon, "Ey Allohning rasuli, men Alloh, farishtalar hamda meni kuzatib turgan musulmonlarni guvoh qilib aytaman, o'g'lim Alqamadan rozi bo'ldim," dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga kalimani talqin qildilar va u o'sha zahoti kalima keltirib jon taslim qildi. Anas radhiyallohu anhu